18-апрель санаси, соат 16:00. Бахор ойлари бўлишига қарамастан, ёмғир ёғиб, қорга айланди. Бундай ҳароратда одатда кишилар уйлардан ташқарига чиқишмайди. Лекин, ҳуқуқни муҳофаза қилувчи органлар, хусусан, йўл ҳаракат хавфсизлиги ходимлари эса ҳар кунгидек ўз вазифаларини адо этишда давом этмоқда. Navoiy viloyati Navoiy shahridagi Islom Karimov va Nizomiy ko'chalari chorrahasidagi karantin to'siq postidamiz. Qor borgan sari kuchaymoqda. Yo'l harakati xavfsizligi xodimlari yo'lda harakat xavfsizligini ta'minlab, vaziyat yuzasidan tushuntirish ishlari olib bormoqdalar. Assalomu alaykum. Komandir charchamayapsizmi? Mana sizlarga bunaqa ob-havo sharoiti ta'sir qilmaydi, to'g'rimi? Bu bizni vatan oldidagi vazifamiz, kechirasizmi, biz xizmatdamiz. Biz Navoiy viloyati Karmana tumani hududida joylashgan Samarqand muntazam YPX maskanidamiz. Bu yerda yo'l harakati xavfsizligi xodimlari bilan bir qatorda Milliy gvardiya, sanitariya nazorati xodimlari ham xizmat olib bormoqda. Harorat borgan sari pasayib boryapti. Bir zum ham nazoratni ko'zdan qochirmayotgan xodimlar haydovchilar hujjatlarini tegishli tartibda ko'zdan kechirib, zarurat bo'lmagan holda ko'chaga chiqmasliklari, iloji boricha uyda qolishlari haqida tushunchalar berishdi. Bir kunlik kuzatuvimiz natijasida ularning ob-havo va har qanday sharoitda o'z vazifalariga sidqidildan yondashayotganliklariga yana bir bor amin bo'ldik. Bu kabi holatlarni kuzata turib, karantin qoidalarini buzishga urinayotgan ba'zi fuqarolarimizga qarata shunday degan bo'lardik. Vakolatli mas'ul xodimlarning qonuniy talablariga amal qiling. Ularni ortiqcha urintirishdan o'zingizni tiying. Eng muhimi, bu jarayonlarning avvalo har birimizning salomatligimiz uchun eng kichik va eng xavfli qotil deya izoh berilgan koronavirus kasalligining tarqalishi va yuqishi oldini olish maqsadida tashkil etilayotganligini tushunib yetishga harakat qiling. Sabina Xo'jayeva, Zohir Yo'ldoshev, Navoiydan tayyorlandi.